Keyin akkauntimizni zashita qilish kodamiz. Buning uchun mana 3 ta nuqta, 3 ta chiziqchali knopkaga bosamiz. Bosgan holatimizda mana bu yonimizda ochiladi menyu va nastroyka tugmasini bosamiz. Hop, undan keyin mana bu menyu chiqadi va bu menyuda biz bezopasnostga, ya'ni xavfsizlikka kirishimiz kerak bo'ladi. Xavfsizlikka kirgandan keyin birinchi bo'lib kiradigan narsamiz hot akkauntiga kirib, akkauntni tekshirib ko'rishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni profilimizda, ya'ni login parolimizni bilib kirgan odamlar yo'qmi-ekan? Ya'ni misol uchun Telegram bilan solishtiradigan bo'lsak, Telegramimizda e'tibor bersak, bilamiz, aktivni seans degan joy bor. Shu aktivni seansga kirganda kimdir kirgan bo'lsa, chiqarib olishimiz mumkin. Bu Instagram xuddi shunaqa joyi. Qanaqadir negativ tanimaydigan odamlar kirgan bo'lsa, ularni xuddi mana bunaqa ko'rinishda chiqarib olishingiz kerak bo'ladi. Shu joyda o'sha odam negativni topasiz. Bu setchasi seti bu siz bo'lasiz. Negativ pastida bo'ladi. Mana ko'rinib turgan 3 ta nuqtani bosib, mana bu yerda lokatsiya chiqadi va VT knopkasini bossangiz, u odam chiqib ketadi. Undan keyin yana orqaga qaytganimizdan keyin 2 faktorli kod qo'yib qo'yishimiz mumkin. Ya'ni bir mana 2 faktorli kodni boshlaymiz. Mana nachatni bosdik. Xo'p, ikki xil usuli bor buni. Birinchisi SMS orqali, ikkinchisi prilejeniya orqali. Birinchi SMS orqali, ya'ni SMS galochkasini yoqqanimizdan keyin bizning telefonimizga, ya'ni boya qo'ygan nomerimizga avtomatikki 6 ta sonli kod boradi. Shu kodni mana bu yoqqa yozamiz. Undan keyin mana gotovo tugmasini bosganimizdan keyin bizga mana yonimizda kodlab beradi. Buni screenshot qilib olishimiz kerak bo'ladi. Nimagaligini hozir tushuntiraman. Keyingisi ikkinchi usuli prilejeniya dili. Xo'p, shuni bosganimizdan keyin Facebook, Instagram bizga mana prilejeniyasini prezentlagat qot, ya'ni xavfsizlik uchun prilejeniya ishlab chiqarilgan bular. Xo'p. Ustana prilejeniya qilganimizdan keyin mana shu boyaga screenshot qilib olgan kodlarimizni mana shu joyda ishlatamiz. Ya'ni boya agar telefonimizga 6 ta SMS kodi kelmasa, mana bu Duo Mobile orqali bemalol Instagramimizni bastana yuqib qo'ysak bo'ladi.